Honeymoon'da ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdim. Shu o'zimizni Ahyelim Sardor Domilla tavsiya qilib chiqqandilar. O'shanda ko'rib ishonch bildirib olgandim. Natijalarini aytib o'tsam, natijalari shu asosan menda prostata va buyrak shamollashi bor edi. Ularni mahsulotni qabul qilib yaxshi ijobiy natijalarni oldik va boshda farzandlik bo'lmadik. Yangi uylanganim 3 oymi muddat bo'lmadi. Keyin o'sha 3 oydan keyin shu mahsulotni qabul qilgandim. Alhamdulillah farzandlik bo'lishni Alloh nasib qildi. Honeymoon jamoasiga ham rahmat aytib qolamiz. Shuncha xalqimiz uchun foydali narsa bo'lgan ushbu mahsulotni yetkazib beryapti. Rahmat hammasiga. Bu mahsulotni 2 marta shu nima qilgandim, bir pachkalik variant, keyin bankalik variant. Honeymoonga yaxshi ekan mahsulot, barchaga tavsiya qilib qolaman. O'zimdagi ijobiy natijalarni aytib o'tdim. Honeymoon jamoasiga rahmat aytib qolaman. Mana shunday foydali ishda mahsulotni yetkazib, xalqimiz uchun foydali bo'lgan narsani taqdim qilmoqda. Alloh ularga kuch-quvvat, ishlarida rivoj bersin.